Braziliyada. Braziliyada bir konferensiya o'tkazilganda musulmonlardan bir katta shayx ham borgan ekan. Bütün musulmonlardan ham bor, bu yahudlardan bor, nasoralardan bor, majuslardan bor, bu butparast sanamlar, mana Xitoylarda sanamga, butlarga, Hindistonlarda butparasti ham bor, hammasi bor endi. Shundan keyin bu konferensiyada o'tkazilganda 3 ta pop kelibdi shayxning oldiga. Kelib, musulmonlarning katta shayxlaridan o'xshaysiz, qani? Keling debdi. Ta'al nataqarib, keling bir-birimizga yana ham yaqinlashaylik, do'stlashaylik debdi. Do'stlashaylik. Qachongacha sizlar nasoralar adashgan deysizlar, bir do'stlashib qo'yaylik debdi. Ular bu bilan do'stlashaylik degani sizlarniki ham haq, musulmonlarniki demoqchi emas, nasoralarniki haq dedirmoqchi bizga. Nasroniylarniki, poplarniki haq ekan desak, lekin ular bir marta musulmonlarniki haq ekan demaydi. Shunda shayx aytibdi, "Mashaalloh" debdi. Yaqinlashamizmi debdi. Ha, birodar bo'lamiz, yaqinlashaylik desa, biz 1400 yildan beri sizlarga yaqinlashyapmiz, sizlar qochyapsizlar debdi. Degan ekan, qana debdi. Degan ekan, shayx aytibdi, birinchidan debdi. Biz jami payg'ambarlarga iymon keltirganmiz. Ibrohim bo'lsin, Musa bo'lsin, Yusuf bo'lsin, Yahyo, butun payg'ambarlarga iymon keltirdik. Musa va hatto Iso alayhissalomga iymon keltirdik. Biz Iso alayhissalom payg'ambar deb iymon keltirdik. Lekin sizlar bo'lsa iymon keltirmasanglar ham mayli Muhammad alayhissalomga, nimaga ismini kitobinglardan, Injildan o'chirib yubordinglar debdi. So'kasizlar Muhammad alayhissalomni, haqoratlaysizlar. Alhamdulillah bizlarda yo'q, lekin bu boshqa internetlarda shunday kanal nimalar bor? Nasoralarning saytlari bor. Agar bu saytga kiradigan bo'lsangiz, faqat azondan kechgacha islomni yomonlaydi. Islom bunaqa, islom bunaqa, islom faqat islomni yomonlaydi. Yana aytadi, biz yaxshi muloyim odamlarmiz. Biz hech kimni yomonlamaymiz deydi. Qayerda saytlar to'lib ketdi internetlarda, musulmonlarni yomonlayverib, Muhammad alayhissalomni har bir narsasini yomonlaydi. Nasoralar. Ayt, shayx haliginday dedi. Keyin ayt, ikkinchidan. Demak, birinchisi nima edi? Bizlar hamma payg'ambarlarga iymon keltirdik, Isoga ham iymon keltirdik. Ammo sizlar Muhammad alayhissalom so'kyapsizlar, o'chirib yubordinglar kitobinglardan. Ikkinchisi, bizni kitobimizda Ibrohim alayhissalom Qur'onda 69 marta zikr qilingan. Musa alayhissalom 132 marta zikr qilingan. Yaqub alayhissalom 59 marta zikr qilingan. Iso alayhissalom 36 marta zikr qilingan. Iso alayhissalom. Hatto Iso alayhissalomning onasi Maryam ona Qur'onda 34 marta zikr qilingan. 34 marta. Hatto bizning Qur'onimizda Iso alayhissalomning onasini ismiga atalgan Maryam surasi bor. Iso alayhissalomning onasiga atalgan Maryam surasi bor. Ammo sizlarning kitobinglarda Iso alayhissalomning zikri, onasining zikri, Maryam onaning zikri hamma 27 ta Injilni olsang 18 marta zikr qilingan. Sizlardan ham ko'p bizning Qur'onda 34 marta zikr qilingan Maryam ona. Xo'p, Payg'ambar alayhissalom bizning kitobimizda 5 marta zikr qilingan ekan Qur'onda. Endi savol dedi. Sizlar dedi, nima uchun Payg'ambar alayhissalom zikrini sizlar Injildan o'chirdinglar dedi. Biz o'chirmadik-ku Qur'ondan dedi. Biz Qur'ondan o'chirmadik-ku payg'ambarlarning ismini. Nimaga sizlar kitobinglardan Payg'ambar alayhissalom ismini o'chirdinglar dedi. Uchinchi savol dedi. Uchinchi savol dedi. Biz farzandlarimizni otlarini shu sizlarning payg'ambarlaringlarning otini qo'yamiz. Musa, Iso, Sulaymon, Yaqub, Yusuf, Ayyub, sizlarning payg'ambarlaringlarning ismini qo'yapmiz. Bironta xristian bormi Muhammad deb ismlagan dedi. Qana qilib yaqinlashamiz degan ekan. Haligilar shunday o'rnidan turibdi-da, sen yaqinlashadigan inson emas ekansan deb qochibdi. Sen yaqinlashadigan inson emas ekansan deb qochibdi. Qarang, subhanalloh, ko'rdingizmi? Nima narsaning tagida nima narsa yotibdi? Sizni yaqinlashamiz, u qilamiz, bu qilamiz deb turib sizga Sizni diningizga ergashmas, sizni uni diniga kirgizish bo'lyapti. Ko'rdingizmi? Xidami, makrmi, hiylami, yolg'on.